assalomu alaykum darsimizning navbatdagi qismida biz yadroni o'rganib chiqamiz yadro o'simlik hayvon va zamburuq hujayrasining muhim tarkibiy qismi hisoblanib uning shakli va o'lchami hujayraning shakli o'lchami hamda funksiyasiga bog'liqdir asosan hujayralarda bittadan yadro uchraydi ayrim hujayralardagina masalan jigar muskul va suyakning ko'mik hujayralarida ko'p yadrolar uchraydi yadro asosan ikkita vazifani bajaradi birinchi vazifasi irsiya axborotni saqlash ko'paytirish va nasldan naslga o'tkazish bo'lsa ikkinchi vazifasi hujayrada sodir bo'ladigan barcha moddalar almashinuvi jarayonlarini idora qilishdir hujayra hayotining turli davrlarida yadroning tuzilish va funksiyasi har xil bo'ladi interfaza holatidagi yadro quyidagi qismlardan yadro qobig'i yadro shirasi yadrocha va xromosoma kabi to'rt qismdan iboratdir yadro qobig'i ikki qavat bo'lib tashqi va ichki membranadan tashkil topgan yadroning tashqi membranasi ribosomalar bilan qoplangan ichki qavat membranasi esa silliq bo'ladi yadroning tashqi qavat membranasi endoplazmatik tor kanallari bilan tutashgandir yadro bilan sitoplazma orasidagi moddalar almashinuvi jarayoni ikki yo'l bilan amalga oshadi birinchidan yadro qobig'ida judayam ko'plab kanalchalar bo'lib bu kanalchalardan sitoplazmadan yadroni ichiga va yadrodan sidoplazmaga moddalar doimiy ravishda o'tib turadi ikkinchidan yadrodagi moddalar yadro qobig'ini ayrim qismlarining bo'rtishi va ajralib chiqishi hisobiga sitoplazmaga o'tadi yadro bilan sitoplazma, sitoplazma o'rtasida faol moddalar almashinuvi amalga oshishiga qaramay yadro qobig'i yadro shirasini ya'ni karioplazmani sitoplazmadan ajratib turadi yadro qobig'i yadro shirasi bilan sitoplazmaning kimyoviy tarkibidagi farqni saqlaydi bu yadro strukturalarini normal funksiyalarini ta'minlab beradi yadro shirasi yadro ichidagi turli strukturalarni bog'lab turuvchi gelsimon suyuqlik bo'lib unda xromatin va yadrochalar joylashgan karioplazma tarkibida turli vazifalarni bajaruvchi oqsillar fermentlar erkin nukleotidlar, aminokislotalar va boshqa moddalar bo'ladi xromosomalar xromo bo'yoq soma tanacha so'zlaridan olingan bo'lib shaklani yadrodan farq qiluvchi ba'zi bir bo'yoqlar yordamida bo'yaladigan yadroning eng muhim tarkibiy qismidir xromatin dnk va oqsildan iborat bo'lib xromosomaning spirallashmagan va zichlashmagan qismlaridir ular yaxshi bo'yalmaydi xromosomaning yaxshi bo'yalmaydigan qismlari euxromatin deyiladi spirallashgan to'q bo'yaladigan qismi geteroxromatin deyiladi xromosomaning spirallashgan qismlari genetik nuqtai nazardan nofaoldir bo'linayotgan hujayralarda barcha xromosomalar kuchli spirallashgan qisqargan ixcham shaklga va o'lchamga ega bo'ladi xromosomalar shakli birlamchi belbog yoki sentriola sentrameraga bog'liq bo'ladi sentrameraga hujayraning bo'linish vaqtida bo'linish urjug'i kelib birikadi sentramera xromosomani qaysi qismida joylashishiga qarab xromosomalarni uch xil shaklga ajratadi teng yelkali noteng yelkali hamda tayoqchali teng yelkali xromosomalar metasentrik noteng yelkali xromosomalar sub metasentrik tayaqchasimon xromosomalar akrosentrik deb ataladi xromosomalarni o'rganish quyidagilarni aniqlashga imkoniyat yaratgan birinchi narsa har qanday o'simlik yoki hayvon organizmining somatik hujayralarida xromosomalar soni bir xil bo'ladi ya'ni soch hujayrasimi u terimi ichakmi buyrak hujayrasimi barchasida xromosomalar soni teng bo'ladi deyapti har qanday organizmning jinsiy hujayrasi hamma vaqt somatik hujayraga nisbatan ikki barobar kam xromosomaga ega mana masalan jinsiy hujayraga tuxum hujayra hamda spermatozoid deydigan bo'lsak baliqning somatik hujayrasida zohora baliqda bir yuz to'rtta xromosoma bo'ladi lekin uning tuxum hujayrasida ellik ikkita spermatozoida ham ellik ikkita xromosoma bo'ladi shuni aytmoqchi uchinchisi bir turga mansub barcha organizmlarning hujayrasidagi xromosomalar soni bir xilda bo'ladi ya'ni bir turga mansub masalan homo erectus turiga mansub bo'lgan insoniyat hozirgi kundagi insoniyat barchasida qirq oltita xromosoma bo'lishidir hujayradagi xromosomalar soni turning tuzilish darajasiga bog'liq emas va hamma vaqt ular o'rtasidagi qarindoshlik aloqalarini ko'rsatmaydi ularning soni kelib chiqishi bir biridan ancha uzoq bo'lgan har xil tur vakillarida bir xil va ba aksincha kelib chiqishi bir biriga yaqin bo'lgan turlarda esa har xil bo'lishligi mumkin masalan sistematik jihatdan judayam uzoq bo'lgan shimpanze suvarak va qalampirlarning xromosomalarida diploid soni bir xil bo'ladi va qirq sakkizga tengdir odamda xromosomalar qirq oltita zog'orabaliqda bir yuz to'rtta drozofila meva pashasida esa sakkizta bo'ladi bu xromosomalarning doimiylik qoidasi deb ataladi somatik hujayraning xromosomalar to'plamining miqdori va sifatiy ya'ni miqdoriy va sifatiy miqdoriy deganda soni va hamda o'lchami tushunilsa sifatiy deganda shakli tushuniladi miqdoriy va sifatiy belgilarning yig'indisi kariotip deb ataladi bir xil shakl va o'lchamga ega bo'lgan xromosomalar gomologik xromosomalar deyiladi somatik hujayraning xromosoma to'plamidagi har bir xromosoma o'z juftiga egadir ya shu sababdan ular juft xromosomalar yoki diploid deb ataladi diploid to'plam ikki n bilan belgilanadi jinsiy hujayralarda juft gamologik xromosomalardan faqat bittasi bo'lganligi sababdan gaploid to'plam yoki tog' to'plam yoyinki n to'plam deb ataladi hujayraning bo'linishi tugagandan so'ng xromosomalar despirallashadi ya'ni yoyilib yangitdan hosil bo'lgan yosh hujayralarning yadrolarida yana xromatinning donachalari yoki yupqa to'rlari ko'rina boshlaydi yadrocha faqat interfaza holatidagi hujayralarda mavjud bo'lib ular mitoz paytida yo'qolib ketadi mitoz tugagach yadrocha yana paydo bo'ladi yadrocha yadroning mustaqil tuzilishi emas u xromosomaning ribosomal rnksini hosil qilishga javob beruvchi qismining atrofida vujudga keladi uning tarkibida juda ko'p sonli ribosomal rnklar uchraydi bundan tashqari yadrochada ribosomalar ham shakllanadi va keyinchalik sitoplazmaga o'tadi shunday qilib yadrocha shakllanish darajasi har xil bo'lgan ribosomalar hamda ribosomal erinkalarning to'plamidan iboratdir endi sizlar bilan hujayra evolyutsiyasi haqida gaplashamiz biz yerda hayotning qanday paydo bo'lganligini dastlab hujayra qachon paydo bo'lganligi haqida aniq ma'lumotlarga ega emasmiz biroq yerda va uning atrofida atmosferada turli xil kimyoviy va fizik jarayonlar natijasida oddiy organik moddalar hosil bo'lganligi haqida taxmin qilishga imkon beruvchi juda ko'p dalillarimiz mavjuddir bu sodda organik moddalarning o'zaro ta'siri natijasida murakkab moddalar keyinchalik ulardan biz hayot deb nomlaydigan tuzilmalar hosil bo'lgan shu sababdan hayot hujayra ham o'z rivojlanish tarixiga egadir dalillarga ko'ra parokariot hujayralar bundan uch yarim milliard yil avval paydo bo'lgan deyiladi bir muncha murakkab tuzilishga bo'lgan eukaryot hujayralar aynan parokariotlardan kelib chiqqan deb faraz qilinadi bu taxminlarni tushuntiruvchi bir qator gipotezalar mavjuddir birinchi gipoteza simbioz gipotezasi simbioz bu ikki va undan ortiq turlarni birgalikda yashashi bo'lib bunda ular bir birlari bilan hamkorlik qilib yashaydi hujayralar va hujayra ichida ham simbiotik munosabatlar mavjuddir xlorilla deb ataluvchi yashil suvoti ayrim infuzoriyalar sitoplazmasida fotosintez jarayonini amalga oshiradi va xo'jayin hujayrani ozuqa moddalar bilan ta'minlaydi simbioz gipotezasiga ko'ra evukariot hujayra bir biri bilan simbioz holda yashovchi har xil tiplarga mansub ko'p hujayralilardan hosil bo'lgan deyiladi gipotezada ta'kidlanishicha mitoxondriya va xloroplaslar mustaqil kelib chiqishga ega va prokariot hujayra sifatida paydo bo'lgandir masalan mitoxondriyalar aeroprokariodlardan kelib chiqqan deyiladi yadroning paydo bo'lishini ham xo'jayin hujayraning dnksi bilan bog'liq degan taxminlar mavjud yadro hosil bo'lgandan so'ng uning membranalaridan endoplazmatik tor golji majmuasi va ulardan lizosoma hamda vakulalar paydo bo'lgan bu taxminlarni isbotlovchi bir qator dalillar mavjuddir bularga mitoxondriya va xloroplastlarda dnk va rnkning mavjudligi ularning bo'linishini parokariot hujayrani bo'linishiga o'xshashligi va boshqa kabilar misol bo'ladi. Keyingi gipoteza invaginatsiya bu gipotezaga ko'ra eukariot hujayralar ba'zi bir organellalarning organellalari hujayraning tashqi membranasining invaginatsiyasi ya'ni sitoplazmaga ki botib kirishi natijasida hosil bo'lgan deyishadi invaginatsiya gipotezasi evukarod hujayra ko'p hujayralardan emas balki bitta hujayradan kelib chiqqan deb tushuntiradi bu gipoteza xloroplast mitoxondriya va yadroning qo'sh membranalarining kelib chiqishini oson tushuntirib beradi navbatdagi gipoteza ko'p genomli gipoteza ushbu gipotezaga ko'ra evukariot hujayralar prokariot hujayralardan ular genomining ayrim qismlariga bo'linishi bu qismlarning asosan muayyan vazifani bajarishga moslanishi natijasida paydo bo'lgan deyishadi ko'p genomli gipoteza haqiqatga yaqin bo'lib yadro va plazmani plastik jarayonlarni o'xshashligini isbot qilishadi darsimiz shu yerga yetganda yakun yasaymiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar